Jo'g'a bilmadim ekan, agar bilgan bo'lsa adabimni beradi. Hozir xotini uyg'onib qolmasdan tezroq surib yuborayin. Agar jo'g'a tursa, rostdan ham adabimni beradi boru. Xotin, e xotin qani? E, xotin qanisan? Hoy xotin, qayoqqa ketib qolding? Ko'chaga chiqdingmi? Hoy, qayoqqa ketdi ekan? Shkafdamikan? Yo'q, qayoqdan shkafda bo'ladi? Manimcha, eshikka chiqqan bo'lsa kerak. Ketdim, men ham eshikka chiqayinchi. Bu yerda ham yo'qqa o'xshayapti. E, qayoqqa ketdi xotinim, bilmadim. Stol tagiga kirib oldimikin? A, yo'q, stol tagida ham yo'q. Manimcha, aniq ko'chaga chiqib ketgan. Shu xotinimni yo'qotaman deb hech o'ylamagandimda. Mazza qilib uxlabman lekin boru. Voy xotin, qayoqdasan? O, nima baqirasan? Ha, Toshmat aka, qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, bo'ladi. Nima gap? Xotinimni ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, xotiningni qayerdan ko'raman? Ha, mayli, mayli, kechirasiz, bezovta qilib yubordim. Manimcha, do'konga ketgan shekilli. Yo'q, garajga kirib oldimikan, mashina olib bering deb yotgandi. Yo'q, garajda ham yo'q. Точно magazinga ketgan, nimadir olgisi kelganda o'sha yoqqa ketib yuborgan. Manimcha, ertalab tuxum qovurishga tuxum olib kelgan, ketgan, bilmayman. Ketdim do'konga. Do'konda qanaqadir kiyim ko'rdim degandi, lekin bizda kiyim sotadigan do'kon yo'q. U shaharda edi, shaharga ketmagandir. Shaharga borish uchun mendan oldin so'rardi, shaharga bormoqchiman, короче, shunaqa der edi. Lekin so'ragani yo'q, balki esidan chiqib qolgan bo'lishi ham mumkin. Assalomu alaykum, брат. Ha, nima gap, Jo'xa? Nima qilyapsan? Ha, короче, брат, xotinim oldingizga kelmadimi? Qaysi xotining? E, издеваться qilyapsizmi? O'zi bitta xotinim boru. Aldaysan, e. Yo'q, e, aldayotganim yo'q, брат. O'sha xotinim kelmadimi yoningizga? Ha, yo'q, kelgani yo'q. Ha, kechirasiz, dam olib yotgandingiz, buzib qo'ydim. Ha, so'ra endi, dam olib yotibman. Ha, mayli, uzr, брат. Ha, mazza qilib issiqda toblanib yotibdi desam, ya aytgan, salqinlab yotibdi, issiqdan salqinga qochib yotibdi. Nima, galemlar ko'payib ketgan. Ana shu galemlar bor, aniq biladi. O'g'ri bo'g'ri chiqadigan bo'lsa, mana shular birinchi marta ko'radida. Житель lardan so'raymikan? Voy, житель lar, qandaysanlar, yaxshimisanlar? Ha, Jo'xa, assalomu alaykum, tinchmisiz, брат? Ha, bo'ladi, rahmat. E, aytgancha, xotinimni ko'rmadinglarmi? Qanday xotining? O, jinnimisan? Qanday xotin bo'ladi? Xotindagi xotinda. Ha, yo'q, yo'q, брат, ko'rganim yo'q, uzr lekin. Ha, mayli, agar ko'rgan bo'lsang, aytib yubor, xo'pmi? Ha, telefoningiz nechi edi? Uchta nol, topolmay o'l. Ha, bo'pti, topolmay o'laman unda. Yo, topganda telefon qil, tushundingmi? Ha, bo'pti, unda telefon nomeringizni topib kelibchi, o'zi xotiningiz o'zi topsangiz kerak. Короче, gapni ko'paytirmay ketdim. Nima qilsam ekan, a? Короче, ye, ko'chada ya ketdim, borib politsiyachilarga xabar beraman. Короче, politsiya idorasi qayerda qoldi? Oldin mana shu binoda edi, hozir ham shu bino bo'lsa kerak. Ichiga kirib ko'rayinchi. Стоп, yo'q-ku, manimcha, ko'chirishgan. U qayoqqa ketdi ekan? Житель lardan so'rash kerak. Житель lar qayerda edi? O, mana bu yerda bir ikkita житель larni ko'rgandim. Voy, житель, житель, qarabor. Ha, Jo'xa, qalaysan? Bittang qarasang yetarding. Ha, bo'pti, men ketdim. Nima deysan? Gapir tez tez. Ha, meni bug'doyimni ber. E, may, bug'doyni bitta joyingga bitta narsa qilib qo'y. E, yana qo'limga kelyapti, yig'ishtirib qo'y bug'doyingni, oppa, bu asabimni buzmasin. Короче, anavi bor ediyu, janob politsiyachi idorasi, o'sha qayoqqa? O, ana seni uyingni o'ng tomondan kichkina uychada. Ha, ko'chirishdimi? Ha, ko'chirib ketishgan o'sha yoqqa. Ha, bo'pti, rahmat senga. Arzimaydi, aytgancha, xotining topdingmi? E, yo'q, o'shani izlab yuribman. Politsiyaga bermoqchimisan? Yo'q, politsiyaga nima qilaman berib? Topsam o'zim olaman-ku, jinni. Yo'q, izlashga aytmoqchiman, ya'ni politsiyaga aytmoqchimisan izlagin deb. Ha, shunaqa, bo'pti, короче, men ketdim. O, qayoqqa dedi? Uyingni o'ng tomonidagi kichkina uy dedimi? O, mana shu uy bo'lsa kerak, bilmadim. Ha, o'zi uyimni o'ng tomonida bitta mana shu kichkina uy borda, boshqa yana qanday uy bor? O, mana u bor ekan. Yo'q, birinchi shunisiga kirib ko'rayda. Ha, mana ekan. Ye, uxlayaptimi? Ye, Jo'xa, nima gap? Nima? Nimaga kelding? Uxlayapsizmi, брат? Ha, uxlayman-da, man ham odam-ku. Ha, politsiyachilar ham uxlaydimi? E, nima deganing? Politsiyachilar hayvonmi uxlamay? Jinnimisan, hayvonlar ham uxlaydi. Nima gap? Короче, xotinim yo'qolib qoldi. E, xotinni ham yo'qadimi odam? Ha, yo'qotadi-da. Ha, qo'shnilarga o'tgandir-da. Ha, yo'qda, qo'shnilarniki, o'shanisiga topib bering deb keldim yoningizga. Ha, qayerdan topaman hozir? Ha, hozir mana bir minut. Ha, qayoqqa ketdingiz, брат? Ha, meni uyimni ustida yo'q ekan. Ha, sizni uyingizni ustida bor yo'q deyotganim yo'q, topib bering deyapman. Qayerdan topaman, jinnimisan? Bilmayman, qayerdandir topish kerak. Ha, mayli, yur, topamiz hozir. Ha, chiq. Ha, mana eshigingiz nimadir bo'lib qoldi. Ha, yur, qani. Ha, xotiningni ko'p qayerda yurganini ko'rgansan? Xotinim eng ko'p vaqtini uyda o'tkazadi. Ha, demak, uyda ekan xotining. Ha, polizingni ko'rdingmi? Ha, yo'q, ko'rganim yo'q. Ko'rish kerak. Xo'sh, poliz ichida yo'q, suvni ichiga kirib olmaganmi? Ha, jinnimisiz, janob politsiyachi? Ha, yo'q, yo'q, rostdan ham yo'q ekan. Так. O, yangi deraza qo'yibsanmi? Ha, zo'r ekanmi? Ha, qayerdan olding? Ha, derazani qo'ya turing, xotin topish kerak. Ha, bo'pti, bo'pti. O, eshikni ham o'sha yoqdan oldingmi? Ha, e, Jinnimisiz? Tezroq xotin topaylik. Ha, bo'ldi, rosa ham xotin yaxshi ko'rar ekansan. Bu yer qanday xona? Omborxona. Bu yerda nima bor? Omborxona deyapman-u. Ha, tushunarli. Man sandiqni ichiga kirib olmaganmi xotining? Buni ichiga sig'maydi. Ha, tushunarli. Demak, seyf ichiga kirib olgan. Seyf ichiga sig'adi-yu. O, jinnimisiz? Yo'q bu yerda. Ha, bo'pti, yur, yur. Balki pechkani ichidadir. O, janob politsiyachi, siz rostdan ham politsiyachimisiz o'zi? Ha, qo'rqma, bu yoqda yo'qmi? Ha, yo'q, bu yoqda hozir ko'rib chiqdim. Ha, yaxshi, chiq unda. Ha, qayerda ko'ramiz endi? Manda bir ikkita, короче, variantlar bor, o'shalarda bo'lishi mumkin. Xotining PUBG o'ynashni biladimi? Yo'q, bilmaydi. Может, o'rganmoqchi bo'lgandir, kompyuterxonaga kelgan bo'lishi mumkin. Janob, qalaysiz, tinchmisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana u Johan xotinni ko'rmadingizmi? Yo'q, yo'q, ko'ymadim, ko'ymadim. Ha, yo'q, ko'rmabdi. Ha, janob politsiyachi, nima qilib ketyapsiz? Короче, qishloqda chiroyli joy ko'p, bilasan. Ha, bilaman. Xotining yaxshi ko'rami chiroyli joylarni? Ha, yaxshi ko'rsa kerak. Ortimdan yur, xotining topib beraman. Qayoqqa olib boryapsiz meni, oy? Xotining qishloqni tepadan kuzatadimi demak deb o'ylagandim, lekin yo'q ekan. Balki mana eski binoga borgandir. U yoqda nima qiladi? Endi qiziqqonda qiziqib borib qolgandir. Ha, mayli, yurchi, boshqa joylar ko'raylikchi. Ha, mayli, mayli, lekin iltimos, tez-tez topaylik, janob politsiyachi. Men nima qilyapman? O'ynayotganim yo'q, harakat qilyapman tezroq topishga. Ha, житель qochib tur. Короче, bitta reja bor yana. Qanaqa reja? Короче, hozir. Janob merdan so'radingmi? Ha, yo'q, so'raganim yo'q. Janob merdan so'rash kerak edi, jinni, janob mer biladi joyini. Yur, janob merdan so'raymiz. Ha, mayli, unda ketdik. Bo'ldi, давай, hozir bir sekund. Yur ortimdan. Ha, boryapman, faqat astaroq yursangiz yaxshi bo'lardi. Men tez yuribmanmi? Jinni, sen bilan bir xil yuribman-u. Ha, ya'ni men siz bilan bir xil yuribman. Ha, shunaqa, короче. Hozir kiramiz, o'zim so'rayman, bo'ptimi? Ha, mayli. Ha, to'xtang, to'xtang. Voy, uyingda eshiging yo'qmi? Qamab kelsang bo'lmaydimi? Ha, hozir, janob mer, bo'ldi, qamadim. Xullas, mana u Johani xotini yo'qolibdi. Nima qilay xotin yo'qolsa? Xullas, o'shani topish kerak-da, ko'rmadingizmi? Yo'q, yo'q, o'zim topib beraman, sen ketaver, xo'pmi? Ha, mayli, aniq topasizmi? Ha, topaman, topaman. Ha, bo'pti, bo'pti. Короче, Joha, unda sen menga xotining topilgandan keyin aytib qo'y, xo'pmi? Ha, mayli, aytaman, janob politsiyachi, rahmat kattakon. Arzimaydi, bo'pti, sog' bo'l. Ha, aytgancha, rahmat, ey. Arzimaydi, bo'pti, bo'pti. Ha, aytgancha, assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, ha, Johar, nima gap? Xotin yo'qolib qoldimi? Ha, yo'q, o'sha ertalabdan beri izlab yuribman. Topiladi, qo'rqma, topiladi. Nima topiladi deysiz, joyini bilasizmi? Bilaman-da, aytmayman. Eh, jinnimisiz, nimaga aytmaysiz? Senga bitta ish bor, o'sha ishni qilsang topib beraman xotiningni. Eh, siz hali xotinimni o'zingiz yashirib qo'yib turib menga ish qildirib olmoqchi emasmisiz? Yo'q, qo'rqma, yashirganim yo'q, faqat joyini bilaman-da. Ha, aldayotgan bo'lsangiz qarang-da, lekin politsiyaga sizni ustingizdan arz qilaman. Jinnimisan, politsiyachi meni qo'limda ishlaydi-ku. Sizni qo'lingiz yo'q-ku. Tentak, men boshqaraman demoqchiman. Ha, tushunarli. Qana ish, aytingchi. Короче, shaharga borasan. Menga bitta, hozir eslab olay, nima edi nomi? Nima edi shu payt esimga ham kelmayapti-da, короче. Ha, boraver, короче, telefon qilib aytaman nima olib kelishingni. Ha, mayli, unda ketdim. Qani, agar xotinimni o'shanda ham topib bermasangiz, lekin xafa bo'laman lekin. E, jinnimisan, kurashmaydimi xotin uchun? Men bilan urushmaysanmi xotining topib bermasam? Urushaveraman, farqi yo'q. Ha, bo'pti, bo'pti, borib ket, tez-tez topib beraman. Mayli, ketdim unda, telefon qilib aytarsiz. Mayli, mayli, mayli. O, 3 marta ham mayli dedimi? Farosatni qayerdan olgan janob mer? Bo'pti, ketdim, короче. Taksi topayin, piyoda ketamanmi? Taksi kelib qolar. Taksi, taksi заказ qilamiz. Так, так, tezkor taksi 98 98. Так, bo'ldi, заказ qilindi. Endi kelishini kutamiz. Obbo, taksi ham вообще kechikib ketdi boru. Ye, ye, taksimi mana bu? Брат, siz poyezd bilan taksi qilasizmi? Ha, chiqib ol orqaga. Oho, 1 gektar joy bor ekan orqada. Mayli, hozir chiqib olaman, mana chiqib oldim. Ha, yaxshilab ushlab ol. Qo'zg'ashimiz mumkin, ya'ni qimirlab haydashim mumkin. Ay, ehtiyot bo'lib haydang, o'zi siz sakrashini olganmisiz, nima balo? Ha, просто sal sekinroq ketamiz. Ehtiyot bo'l. Ha, mayli, mayli. Bir shu mashinani shahardan olib kelishim uchun janob mer mani xotinimni o'g'irlab o'zimni shaharga jo'natdi-ya. Hozir mendan ko'radi, mashinasini olib borib yo'l ustiga qo'yib qo'yaman, u yog'iga o'zi biladi nima qilsa qilsin. Agar xotinga bermayman desa, lekin iloji yo'q-da, o'shanda baribir chekka qo'yib qo'yishimga to'g'ri keladi. O'zi ham musor mashina ekan, 2 soatdan beri kelyapman. Borishda anavi taksi bilan zo'rg'a bordim. Borib chayqatib, chayqatib attraksion qilib olib bordi. Hop, hozir men buni qandaysiga joylashtirsam bo'ladi? Пока shu yerda turib tursin, janob merga aytay. Bu sizlarni, короче, bilib olishinglar uchun, ma'lumot uchun Lada mashinasi, вообще мусор mashina, bilmayman. Janob mer, keldim. Ha, keldingmi? Yo'q, kelmadim, keldim deyapman, janob mer, tushunyapsizmi? Mashina qani? O, ana eshikda turibdi mashina. Yaxshi. Hozir xotining topib beraman. Qayerdan topasiz? Joyini ayting, o'zim topib olaman. Sabr qil, sabr, sabr, sabr tagi sariq oltin. Ha, mayli. Короче, janob mer, mashinangiz shu yerda turaveradimi? Hech qayerga olib qo'ymaymi? Ha, aytgan shuni aytmoqchi edim. Birinchi o'rinda buni mehmonxonani orqa tomoniga olib borasan. Ya'ni mehmonxonada yashaydigan bitta biznesmen o'sha заказ qilgan, o'shaniki. Buni olib borib qo'ysang, keyin telefon qilib aytaman xotining qayerdaligini. Ha, mayli unda, ketdim. Bo'pti, bo'pti. Agar xotinimga nimadir qilgan bo'lsangiz bormi, basharingizda shunday to'rtga bo'lib qo'yaman. Sen meni asabimga tegma, xotiningga hech narsa qilganim yo'q. Meni ham xotinim bor, dabba. Ha, to'g'ri, to'g'ri, bo'pti. Mayli, короче, men ketdim. Xotinim boru deydimi? Aytgancha. Xotini bor rostdan ham. Bu degani bo'ldi, bildim. Demak, mani xotinim janob merni xotinining yonida. Da, rostdan ham. Ha, demak, janob merni xotini aytgan, o'shani xotinini olib keling, zerikdim, birga guring qilib o'tiraylik degan bo'lsa kerakda. Hozir asabimni buzgani uchun janob merni xotiniga ham yaxshi gapirib tashlayman. Agar keyin janob merni o'ziga aytsachi, tushunmadim. Mehmonxonani orqasiga olib bor dedimi? O, mehmonxona 99-qishloq dedi-yu, bu yerda hech qanaqa mehmonxona yo'q-ku. Mana shu yerga to'xtanglar, men bir telefon qilib ko'ray. Alo, janob mer, Ha, nima deysan? Bizni qishlog'imizda hech qanaqa mehmonxona yo'q-ku. Ha, aytgancha mehmonxona 99-qishloq dedi ya. Ha, shunaqa, siz что-то adashdingizmi deymanda. Yo, yo, adashgan bo'lishi mumkin emas. Rostdan ham adashgansiz. Ha, bo'pti, o'sha kafeni orqasiga qo'yib qo'y, o'sha odamsan. Ha, shu yoqdaman. Bo'pti, bo'pti. Xotining meni uyimda, xotinim bilan o'tiribdi. Obbo, shuni aytish uchun shuncha cho'zdingizmi? Ha, endi ishlarni qildirib oldimda. Guringlashib o'tirishibdi. Borib olib ketsang olib ket, agar xotinim qo'ysa. Bo'pti, короче, sog' bo'ling. Ah, shuncha vaqt izladim o'zi ham xotinimni. Nahotki xotini bilan oddiy guring qilish uchun kofe deb yozib qo'yishibdi ekan. Nahotki o'g'irlab ketgan bo'lsa. Ye, nima qilib o'tiribsizlar? Xotin? Sen hali shu yerdamiding? Men seni ertalabdan beri izlab yuribman. Shahargacha borib keldim seni izlab. Nima? A, seni sog'inaman-da, ye. Nima, sog'inmayapmi? Yo'q, ha, xotiningiz men bilan ozgincha guring qilib o'tirsin, keyin boradi. A, bo'pti, mayli. Faqat ehtiyot bo'linglar. Agar kimdir kelsa, kelmasin, короче. Bo'pti, sog' bo'lasizlar, men ketdim. Xotin kechki uyga o'tib borgin, tushundingmi? Agar qo'rqsang chaqir, o'zim kelib olib ketaman, bo'ptimi? Mayli, o'zim olib borib qo'yaman yoki men chaqiraman sizni. Mayli, shunaqa qilinglar, короче. Voy, yaxshi bo'ldi. Ha, jo, xotining topildimi? O, ana orqangda turibdi, ko'ryapsanmi? Ha, o'zi ertalab ko'rgandim, sekin esimdan chiqibdi. Ey, kallangga qo'y yog'i. Voy, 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 житель lar, iltimos, ey, galimlar, teginmanglar, men житель ni bilmasdan urib qo'ydim-da, kechirasizlar. Kimga aytishim kerak? Politsiyachiga aytishim kerak edi aytgancha. Borib politsiyachiga aytayinmikin, xotinimni topdim deb yoki aytmaymikan? Короче, telefon qilib aytaman. Так, nomer necha edi? Alo, assalomu alaykum, janob politsiyachi. Jo'g'a, nima gap? Xotining topildimi? Ha, topildi. Qayerda ekan? Janob mer xotinining yonida ekan. Obbo, janob mer qanaqadir ish qildirib oldimi yana? Ha, shunaqa. Obbo, yomon ayyordash odam. Bo'pti, mayli, unda yaxshi dam ol. Ha, mayli. Qayerdan bildingiz dam olishimni? Charchagandursan-da, shunga aytdim. Ha, bo'pti. Короче, uxlayman endi mana, qaranglar. Uzoqdan yugurib kelib bitta uxlayman. Voh, mazza. Короче, ertagacha.